500 mingdan arra. 500 mingdan arra. 500 ming 500 mingdan beri. Yo'q, bu 62 so'rab 3 million qo'shganingizda 65 bermaydi, gapni eshiting. Ey, aka, 500 mingdan arra ekanlaring. Oldim, neysiz? Siz oling. Aka oling 500 mingdan qolmaydi. Unda aytganiga ham oladi, odam. Sotganingizda 500 ming qo'shib ko'rasiz. Bor baraka 500 mingdan arra bor baraka. 70 millionlik bo'lsa sizga sotdim 80 millionlik bo'lsa. Hoji aka, o'shancha aytadi, ot qayerga baylansa, diliga baylanadi. 65 million 500 ming baraka bo'ldi. Olib berdi, Omar o'zi chaqirib olib berdi. Xo'p, novvoslarimizga navbat keldi. Gömülüb oldu. Berişe ana oldu. Novvoslarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib qo'yasiz. Bu qanchalik aka yoshi bular? Bular sizdanmi? Yo'q, bizdan emas. Xo'p, bular sizdan, ha? Xo'p, simentala bular. Greenford, uchovi ham. Uchovi ham Greenford. Xo'p, yoshi qanaqa bular aka? 2 yashar. 2 yashar novvoslar. Hammasi 2 yasharli aka. Xo'p, Greenfordlar nechi puldan aka? 35 dan kami bor. 35 dan kami bor. Bular 36 dan kami bor. Mana bunisi 33 kami bor. Xo'p, bunisi 33 ming 33 million kami bor. Bulari ikkovi qanchadan? 36 dan. Bu ikkovi 36 dan. Xo'p, aka qiziqqanlar aloqaga chiqaveradi aka. Ha, Telefon nomerimiz qanaqa? 90lik 90lik 231 231 0229. 0229. Xo'p, aka savdo bo'lgani bormi? Qaysinisini nechi pul qilishdi? Savdosi bo'lgan yo'q aka. Bo'lgan yo'q. Xo'p. Bu Xo'p. Navbatdagi novvoslarimiz necha yashar aka bu ikkovi? 2 yoshdan olsa yig'di. Xo'p, 2 yosh. Ikkovi ham to'qol. Necha pul baho aytyapsiz aka? 60 milliondan 52 million, 57 million qilishini. Xo'p, sizga 60 million dedingiz, 57 million pul so'rashdi aka. Abi 5 million tortishadi. Bo'ladi. Qaysinisini? Shoxdan. Bunisini aka. Bunisi. Xo'p, bunisi baraka bo'ldi, bunisi. 65 milliondan beryapti. 65 mingdan tortib berishga unamayaptilar. Abdulaziz berganda jiyan 37 millionga ikkalasi bor. To'rgidagi novvosimiz ekan. Shvedlar mashina olib ketadi-da, qimmat qimmat. Shved deysan? Shved, Shved. Ko'ribdi, akalar. Eston parodasini. Aka qancha baho aytyapsiz? 60 million baho aytyapsiz. Ismi so'raldi aka? 50 million. 50 million so'raldi. Haqiqiy gigant akani. Haqiqiy gigant. O'zimiz parodamikin yo nimamikin bu? Urug'mikin? Urug' bo'lsa kerak a? O'zimizkilar buncha bo'lmaydi-da baland. Savdoyingizni bersin aka. 833 kilo deysizmi? Kesarli shved ha bu aka? Kesarli novvosimiz shved ekan. Mahalla uchun gapirib berdim senga jonimga. Bo'lmasa men 28 ekanman. Sani yo'q deganman. Yo'q, savol men gapimni oldi. Xo'p, necha bir baho aytdilaringiz aka? 27,5 berdi desa, u 300 ming talashyapti. Ha, 27,5. Ey, dumingiz var benim abi. Xonam rozi bo'ldi. Ha, gidiyoruz da ona çıkar. Hey, Batırgen, Novaz var mı? Men endi foydalanuvchi odamman. Foyda qilsa keyin sotaman. Ha, bunaqa qilib ekan, Bo'p, bering 200 ga. Voy, voy. Mashta olsa yegizib qo'ydilar. Ismi so'rayapsiz. Ismi so'rayapsiz. 27 million so'rayapti. Bu odam taniganlar bormi? O'zi bilan aytyapsan. Siz charchamasdan. 24,5 so'rashibdi. Yoshiga to'lmadi hali. Xo'p. Ko'chat novvoslarimiz. Shu uchovi jupiga necha pul bo'ldi siz aka? 37,5. Jupiga 37,5 baraka bo'ldi. Xo'p, olganga sotganga baraka bersin. Navbatdagi 35. Necha pul so'ralyapti aka jupiga? 35 jupiga. To'ylarga buyursin, bor baraka. Bor baraka. Tanigan bilganlar kommentariyasida dadam uyga ukasi bo'ladi. Boringizga shukur. Odamlar ko'p yo'lda bo'lsa, Ha, bermang. Aka, 35,5 dan 100 mingdan gapiring. Aytyapmanmi? Bor baraka. 35 ga 100 mingdan gapiring. Ha, bo'ldi. O'zimiz necha bo'ldi bu? 11 million 800 bo'libdi ekan. Bergan sotgan Alloh baraka bersin. 1 metr 21 millionga baraka. Aka necha bo'ldi? 25,5 bo'ldi hozir aka. 25,5. Bo'ylari biri 15 ga, biri 10. Olganga ham sotganga ham Alloh baraka bersin. Xonadonlarimiz ey boqqan otasiga rahmat deb qo'yinglar. Necha pulga oldingiz aka? Necha bo'ldi aka? 18. Jupi xo'natillar. Bo'ylari 80 85 chiqadigan xo'natillar. So'mgacha bo'ldi bugungi kunimizga. Necha pulga oldingiz aka? 14. 14 million so'm sovg'a bo'libdi. Bo'ylari 80-85 chiqadigan. Bo'ldi qadrdon. 14 million 700 ming so'm bo'libdi ekan. Bo'ylari 1 metr 1.5 plyus minus chiqadigan xonajinimiz. 98 bo'ldi. 21 million so'm bo'libdi ekan. 21 million. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ylari 1.10 chiqadigan. Necha pul bo'pti aka? 14.8 ga bermadi. 14.8 ga berilmadi aka. Xonajinimiz. Necha pul bo'pti aka? 31. Nechta suti bor? 12 ta. 12 ta. Bolasi xonasi. Aka necha pul bo'pti aka Navoz? Qo'y soat akalar. 31 million. Aka 17 ga sotiladi. 17 ga sotilmadi. 8 75 93. O'zlaring uchun ma'lumotga ega bo'lish uchun aloqaga chiqishlaring mumkin. 91 lik shunaqa gaplar bizdan uzoqlashib ketdi. Aka necha bo'ldi Xolbek? Necha pul bo'ldi aka? Aka necha pul bo'ldi buningiz? 5 millionga sotmadi aka. 5 millionga sotmadi. Aka bu. Aka. Aka necha pul bo'pti? 3,5 sotildi. Qanchaga? 3,5 ga sotildi. 33,5 ga sotilibdi. Barakasini bersin, olganga sotganga. Necha pul bo'ldi aka? 30 million ekan yo'q. Xonachilar necha puldan bo'pti aka? Jupiga 29 mi? Qancha? 26,5. Bos necha pul bo'pti aka? Necha pul bo'ldi aka? 23 million 750 ming. Necha pul bo'pti aka? 15 million. Davosda necha pul bo'pti aka? Qancha? 15 million 900 ming bo'ldi.